Nega bola tugul, o'zingni ham yo'q qilib yuboraman. Bu bola siz ham jigarisiz, qanday bu gaplar gapiryapsiz? Ko'p gapirma, mandan oldin farzand ko'rmaysanlar baribir. Niye? Singlim kelibdi. E, singlim? Xush kelibsan, uyingdagilar yaxshimi? Assalomu alaykum. Ha? Tinchlikmi, qovog'ingdan qor yog'ilyapti? Yo, uyingda birorta muammo bormi? Muammo sizni uyingizda, xotiningizni tili ikki qarich, kelganimdan beri gap qaytarib asabimga tegyapti. Tushunmadim, nima deyapsan? Bu qilig'i bilan kelma deyapti shekilli. Kelsam onamni ko'rgani kelyapman. Tushunarli. Irom, aka qara. Ular shunaqa gaplar. Man opajonga ortiqcha hech qanaqa gaplar gapirganim yo'q. Tur o'rningdan. Tinchlikmi? Tur dedim senga. E, o'zingni bos, o'g'lim, nima bo'lyapti? Aya, uyda shuncha gaplar bo'libdi. Indamay turganingizni qarang. Gapni eshitsingim. Bu bilaman, sani ham uying. Kelsang, ayamni ko'rgani kelyapsan. Ayam ko'rgani kelyapsanmi? To'g'ri kelib, to'g'ri ketgin. Mani oilamga aralashmagin, tushundingmi?